Xonangga chiqib birpas dam olasanmi? Nima? Xonangga chiqib birpas dam ol deyapman. Xo'p, siz ketavering, men o'zim yetib olaman. Yo'q, sen xonangga chiqa oldin. Men o'zim chiqib ketaman. Yo'q. Kofe ichmoqchiman. Kofe ichib, keyin kiraman, boshim og'riyapti. Kofeni xonangda ichasan. Tushundingmi? Nima, menga ishonmayapsizmi? Senga ishonaman, atrofdagilarga ishonmayman. Men ketsam, hozir yana Voy, bir narsa hech kim bo'ladi. yo'q u atrofda. Men ketishim bilan chiqsaychi, dastavkachi ham yo'q edi. Keldi. Rashk qilyapsizmi? Yo'q, nimaga rashk qilaman? Mazang yo'q, o'shanga xavotir olaman. Hech kim yo'q-u. Qarang, Xonangda ichsang nima bo'ladi? hech nima bo'lmaydi. Bo'ldi. Bor chiq. Xo'p. Ey! Qayoqqa? Haliyam ketmadingizmi? Men senga nima dedim? Nimaga ketmadingiz? Mana shu yerda o'tirib, kofe ichgim kelyapti. Atmosfera yoqyapti. Mehmonxona yoqyapti. To'rtta devorning ichida kofe ichish yoqmayapti. Balki meni ketishimni xohlamayotgandirsan. Xohlasang birga kiramiz nomerga, hm? Yo'q. Tez. 1 2 3 xonaga.